assalomu alaykum aziz tele tomoshabinlar mavzu turkumidan berib borilayotgan ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz bugungi dasturimizning mavzusi o'n to'qqizinchi asrning oxiri yigirmanchi asr boshlarida o'zbekistonda homiylikni rivojlanish tarixi haqida bo'ladi va bu haqida suhbatlashish uchun dasturimizga tarix fanlari nomzodi yoqubjon toyronov hamda tarix fanlari bo'yicha falsafa doktori diyorjon abdullayevlarni taklif etganmiz assalomu alaykum dasturimizda xush ko'rdik biz bejizga bu mavzuni tanlamadik sababi bugungi kunda homiy so'zi homiy tushunchasi barchaga yaxshi ma'lum to'g'rimi bugungi kunda ba'zi bir tashkilotlarni doimiy ravishda homiylari mavjudligini ham biz juda yaxshi bilamiz homiylar bugungi kunda tadbirkorlar umuman mulkdorlar desak adashmagan bo'lamiz xo'sh bu jarayon umuman homiylikni vujudga kelish tarixi qanday edi umuman bugun homiy so'zi o'z o'zidan vujudga kelib qolmadi uni o'zini tarixiy ildizlari tarixiy negizlari bor qaysi omillar sabab bo'ldiki homiylik vujudga keldi keling dastlab mana shu savolga oydinlik kiritsak ikki daryo oralig'i hududida yashayotgan xalqlar mana shu amudaryo sirdaryo oralig'ida istiqomat qilayotgan xalqlarni hammasi vatanparvar hammasi bu yerda qadim qadim zamonlardan o'sha kim qiynalgan bo'lsa o'sha qiynalgan odamlarga uh, yordam beradigan jamiyatini hamisha rivojlantirish uchun jamiyatni taraqqiyoti uchun taraqqiyoti uchun o'zlarini hissasini qo'shaydigan insonlar bo'lgan ha bu insonlarni mana shu xatti uh, harakati natijasida uh, mana bu jamiyatni uh, taraqqiyoti uh, ijtimoiy tabaqalanish bo'lib qolmasligi kerak bo'lgan endi ana shu ijtimoiy tabaqalanishni oldini olish maqsadida o'sha e, mulkdorlar qatlami e, e, mana bu jamiyatni tadbirkorlari o'sha davrdan e, azal azaldan shu ikki hududimizda yashayotgan ikki daryo oralig'ida yashagan xalqlarda shu narsa shakllanib kelgan jamiyatda demak har jihatdan teng olib borish maqsadida buni natijasida bizni hududimizga kirib kelgan barcha ko'chmanchi qabilalar tarixan shakllangan mm -hmm. davrda barcha barchalari ham aynan o'sha e, tadbirkorlarimizdan mulkdorlarimizdan shu hislatlarni o'rganib oldi mm -hmm. o'rganib e, mana shu homiylikni e, yoki bo'lmasam aytaylikki e, qiynalgan oilalarga qiynalgan shaxslarga iqtisodiy jihatdan qiynalgan e, oilalarga yoki bo'lmasam jamiyatni o'sha e, e, kamchiligi e, hisoblangan nogironlarga ular har jihatdan yordam berib ularni e, ko'maklashib ularga e, yaqindan yordam berib kelganlar uh -huh. endi bizni e, mana bu bunga bu jarayonlarni homiylikda yurtimizda e, rivojlantirishga o'sha dinimiz ham e'tiqod qilayotgan dinimiz ham bunga bevosita ko'maklashadi albatta ana masalan aytaylikki bizni hududimizda uzoq vaqt ko'roqli qilgan zardushtiylik dinida ham aytadiki hamisha birovga yaxshilik qilish targ'ib etiladi yaxshilik qilish targ'ib etiladi insonga eng avvalambor ta'sir etadigan narsa bu din e'tiqod ishi hisoblanadida ana o'sha e'tiqodi nuqtai nazaridan qaralsa o'sha birovlarga o'zini topgan mulkdorlar o'zini topgan boyliklarini kam ta'minlanganlarga berish odati birovga yomonlik qilmaslik imkon darajasida də qo'lidan kelgancha birovga yordam berish shiori ostida Iı, bu diniy e'tiqodlar shakllandi ana o'shalarn ta'siri doirasida deymizmi də mana shu yurtimizda ana shunaqangi homiylik shakllanib keldi va bu qaysidir davrlarda qaysidir ko'rinishlarda boshqa har xil yo'nalishlarda bo'lib keldi ayniqsa mana bizni yurtimizga islom dini kirib kelgandan keyin uh -huh. bu narsa yana bir marta pog'onaga yuqori pog'onaga ko'tarib shakllandi nega chunki uh bizni islom dinida o'sha nimalarda o'sha arkonlarida bu narsa belgilab berilgan homiylik jihatdan talqin qilish lozim birinchisi huquqiy jihatdan ikkinchisi tarixiy jihatdan biz tarixchi bo'lganimiz uchun ko'proq tarixiy jihatiga to'g'ri huquqiy jihatdan u o'n to'rt yosh o'n sakkiz yoshgacha to'lgan voyaga yetmagan bolalarni qarmog'iga olish ularga ko'mak ko'rsatish ma'nosida keltiriladi huquqiy jihatdan tarixiy jihatdan esa har bir inson Mm homiy -hmm. har bir inson bo'lishi mumkin mm -hmm. har bir inson tomonidan yoki davlat tomonidan insonlarni ijtimoiy hayotini mm -hmm. yaxshilash to'g'ri mm -hmm. rivojlantirish insonlarni o'sha uh, beva uh, bechora bo'ladimi yetim mesir bo'ladimi muhtoj bo'lgan shaxslarni qo'llab quvvatlash maqsadida o'zini uh, qo'lida mulk saqlagan insonlar tomonidan amalga oshiriladigan moliyaviy yordam hisoblanadi mm -hmm. biz demak bugun bilganimizdek faqat boy qatlam yoki tadbirkorlar emas har bir inson o'zida bo'lgan o'sha moddiyat ortiqcha moddiyat bo'lgan inson albatta homiy bo'lish mumkin to'g'rimi xo'sh tarixda kimlar homiy bo'lgan asosan mana temuriylar davrida bir yuqoriga pog'onaga ko'tarilgan dedingiz albatta temuriylar davrida biz mana amir temur sohi mm -hmm. qur'onni o'zini shaxsiyatiga to'xtaladigan bo'lsak amir temur nafaqat siyosiy jihatlarda yoki yurishlarda ishtirok etgan shaxs yoki davlatni siyosiy jihatdan boshqargan shaxs balki u insonni mamlakat obodonchiligi mm. farovonligi uchun o'zi tomonidan demak homiylik ishlariga bosh qosh bo'lganligini guvohi bo'lishimiz mumkin mm -hmm. amir temur qaysi hududga uh, safar chog'ida yoki yurish chog'ida qadam qo'yar ekan o'sha joyni obodonlashtirish bunyodkorlik ishlariga juda <im> katta e'tibor qaratgan birgina <im> misol o'sha amir temur shahsati bilan bog'ladik bir ming uch yuz sakson birinchi -19 yilda -vo -vo murg'ob vohasiga amir temurni o'sha yurishi safari <im> chog'ida amir temur o'sha murg'ob bohasidagi ariqlarni kanallarni qaytadan qarang o'sha arablar istilosi davrida o'sha murg'ob vohasidagi ariqlar kanallar buzib tashlangan ekanda <im> o'sha davrda amir temur o'zi bu narsalarni qayta qurdirib hududni obodonlashtirish ishlarini o'z zimmasiga olgan holda dastlabki tashabbusni o'zi ko'rsatib bergan ekan <laughs> yoki bir ming to'rt yuz uchinchi yilda amir temur o'sha harakatlari yurishlari davrida bevosita o'sha kanallar umuman binolarni buzilib xarobaga keltirilgan binolarni qayta ta'mirlashga o'zi tomonidan o'zini mutasaddi xodimlari tomonidan ishlarni amalga oshirganligini ko'rishimiz mumkin mm -hmm. demak temuriylar amir temur va temuriylar davrida umuman uh, khom, homiylik ishlarini rivojlanishini dastlab temurni shaxsiyati bilan mm -hmm. ko'rishimiz mumkin ana endi temurdan keyingi jarayonda biz temurni vorisi o'sha avlodlari tomonidan ham homiylik ishlarini amalga oshirilganligini e'tirof etishimiz darkor mm -hmm. birinchi navbatda o'sha uh, temurni farzandi shohruh davrida bevosita homiylik ishlari davom ettirilgan mm -hmm. hattoki o'sha yevropada o'sha din jihatdan shoh shohruhni yoki undan keyin mironshohi o'sha farzandlarini din homiysi sifatida e'tirof etilganligini aytishimiz lozim yoki amir temurdan keyingi uning avlodlari yoki temuriylar davrida hayot kechirgan husayn bayqaro alisher navoiy mm -hmm. yoki boshqa o'sha uh, shaxslarni o'sha yerda uh, o'sha uh, davrda mamlakatni obodonchiligi mamlakatda bunyodkorlik ishlarida faoliyat ko'rsatgan shaxslarni ko'rsatgan homiylik ishlarini alohida e'tirof etish lozim chunki mm -hmm. agar temuriylar davrini biz hozir yuqori uh, pog'onaga sekin ko'tarmoqdamiz temuriylar davrigacha bo'lgan tarixda bunday homiylikni alohida ko'rsatuvchi shaxslarni biz e'tirof eta olmaymiz alohida alohida shaxs sifatida ko'rsataolmaymiz ko'rsata olmaymiz chunki undan oldingi davrda homiylar bo'lgan o'zlarini mablag'larini sarf qilganlar lekin ular ham asosan temuriylar davriga davridagidek o'zlarini homiylik ishlarini kam miqdorda amalga oshirgan va ikkinchi jihat temuriylar davriga kelib homiylik ishlari amaliy jihatdan qo'llanila boshlandi mm -hmm. temuriylargacha bizda o'sha qomusiy allomalarimiz o'n birinchi o'n ikkinchi asrda yashagan yoki undan oldingi tarixiy manbalar avesto yoki diniy kitoblar o'sha so, qur'oni karim yoki hadislarda insonlarga yaxshilik qilish mm -hmm. ezgu amallarni bajarish to'g'risida fikrlar nasihatlar pandlar keltirib o'tilgan mm -hmm. lekin homiylik ishining umuman homiylarni amaliyotda qo'llagan ishlari faoliyatlarini biz temuriylar davrida aynan hmm. guvohi bo'lishimiz mumkin qaror hmm. <laughs> topganligini xo'sh mana homiylar tarixini umuman homiylik tarixiga qisqacha bir nazar tashlab o'tdikda tarixda keling endi bugun tanlangan mavzu jihatdan endi suhbatimizga yanada kirish qismidan keyin oydinlik kiritishni boshlasak ya'ni o'n to'qqizinchi asrni oxiri yigirmanchi asr boshlarida shu bilamizki tarixdan rossiya imperiyasi bosqini bo'lgan va bu juda katta o'zgarishlarga sabab bo'ldi xususan homiylik masalalariga ham Aa, bu paytda uh, xalqqa deyarli mablag' moddiy mablag' ajratilmagan to'g'rimi ma? mm. oh. to'g'ri kichkina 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 qaysidir tarixni uh, tarixiy manbalarda bor ajratilgan jihatlar ham lekin uh, deyarli xalqqa mablag' ajratilmaganligi yaqqol namoyon bo'ladida mana shu paytda homiylarni ahvoli qanday bo'lgan shu paytda biz homiylar bo'lganmi bo'lgan bo'lsa kimlar homiy bo'lgan degan savollarga bir oydinlik kiritib olaylik rossiya imperiyasi o'rta osiyoni istilo etgandan keyin shu o'n to'qqizinchi asrda ikkinchi yarmida hamma jabhalarda o'ziga manfaatlariga bo'ysundirdi o'zini manfaatlariga bo'ysundirdi mustamlakachilik jarayonlarida e, fransiya angliyadan tubdan farq qilgan holatda rossiya o'zini hududi qo'shni e, hududlariga kengayib borgan edi endi o'zlarini manfaatlari nimada ko'rinar ediki rossiya imperiyasi o'rta osiyoni iste'lo etgandan keyin eng avvalambor e, barcha jamiyatni o'zini e, e, tartib qonun qoidalari asosida o'shalarga tartibga bitta qolipga solishga intildi <mustemolek> <mustemolek> buning natijasida mahalliy xalq o'sha <coughs> biz aytdik xonliklar davridagi yoki bo'lmasam hozir yuqorida ham aytib o'tdik jamiyatimizni har bir bosqichida bular qaysidir ko'rinishda mavjud bo'ladida kimdir o'sha ko'priklar yoki boshqa boshqa deb aytdik endi rossiya imperiyasi o'rta osiyoni istilo etgandan keyin jamiyatni taraqqiyotini ancha orqada qoldirishga o'zlarini hissasini qo'shdilar endi bu davrda mablag' deyarli mana ajratilmadi o'n to'qqizinchi hmm. asrni ikkinchi yarmiga kelganda bizda turkiston general gubernatorligi tashkil etildi bir ming sakkiz yuz oltmish yetinchi yildan bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi gh xiva xonligi hamda buxoro amirligi saqlab qolindida qo'qon uh -huh. xonligi tugatib yuborildi qo'qon uh -huh. xonligi tugatib yuborilishi natijasida beshta viloyatdan iborat turkiston general gubernatorligi to o'sha o'n yettinchi yilgacha faoliyat olib bordi shuning uchun biz uchta hudud haqida gaplashishimiz mumkin buxoro amirligi xiva i turkiston general gubernatorligi uh -huh. rossiya imperiyasi o'rta osiyoni bosib olgandan keyin mulkdorlar ikki toifaga bo'linib qoldi endi bizni asosiy jamiyatimizni qo'llab quvvatlab ijtimoiy kam ta'minlangan oilalarga yoki bo'lmasam mana bu jamiyatni orqaga tortayotganlarni qo'llab quvvatlaydigan bu mulkdorlar bo'ladi biz xohlaymizmi xohlamaymizmi tadbirkorlar shakllandi bir tomondan birinchi toifaga kiradigan homiylarimiz tadbirkorlarimiz qadim qadimdan ota bobolaridan o'zlariga katta yer mulklar qolib o'shalar orqali qadimdan ota bobosi boy bo'lgan tadbirkorlar qatlami uh -huh. ikkinchi bir tomondan esa yangi rossiya imperiyasi kirib kelishi natijasida bizni hududlarimizda yangidan yangi zavodlarni barpo etib o'zlarini izlanishlari bilan o'zlarini xatti harakatlari bilan mana bu yerda ya'ni o'zimizni mintaqalarimizda zavodlar qurgan e, ya'niki rossiya imperiyasi davrida vujudga kelgan tadbirkorlar qatlamiga bo'lishimiz mumkin uh -huh. mana bu ikki qatlamga bo'linib qoldida bizda lekin imkon darajasida jamiyatni tanazzuldan qutqarish uchun ikkala qatlam ham birdek homiylik ishlarini amalga oshirishga harakat qildilar okay. eng avvalambor nimada ko'rishimiz mumkin bu narsani bu narsalarna eng avvalambor mana shu o'n to'qqizinchi asrni ikkinchi yarmida bizda juda katta muammo bo'lgan narsalardan bittasi bu o'sha ko'chalardagi holatimizni yomonligi uh -huh. xususan toshkent shahrida uh, yoki asosan uh, mana bu bizni eng yirik shaharlarimiz ikki qismga bo'linib qoldida ustozimiz uh -huh. uh, jannat uh, ismoilovani tadqiqotlarida o'zbekistondagi o'sha turkiston general gubernatorligi da, davridagi yangi shaharlar va eski shaharlar haqida uh -huh. bo'lgan tadqiqotlarida bizga ko'rsatib berilgan eski shahar va yangi shahar toshkentni o'zida oladigan bo'lsak masalan toshkentdagi yangi shahar yo'llari juda ravon mm -hmm. yo'llari tekis mm -hmm. bog'lar barpo -bo etiladi bog'lar barpo -bo etiladida bog'larda o'sha tratuarlar tashkil etilib chiroyli manzarali daraxtlar ekilgan ekiladi e yo'laklar tashkil etilgan mm -hmm. ularning o'sha yangi shaharning yangi qismidagi rus rusiyzabon rus tilida gapiradigan aholini madaniy xorliq chiqarish uchun endi bizda savol qo'yilyapti turkiston viloyatini gazeta degan gazetamizda kattagina bir ming sakkiz yuz yetmish birinchi yilda maqola chiqyaptiki bizning turkistondan ya'niki o'sha vaqtdagi toshkent shahar hokimiga xat yozyapti toshkent shahar hokimiga xat Uh -huh. ya'niki tadbirkorlarimiz tomonidan bizni ya'niki eski shahardagi mulkdorlar tomonidan uh -huh. ular nimani so'rayapti so'rayotgan narsasi bizning eski shahar qismida ham yo'llarimizni yaxshilab bering Mm, mana shunday sharoitlar de bo'lsin degan h bizga sharoitlar şarait shu de. darajada mm. bizga ham sharoit yaratib mm -hmm, bering uh, bizga mabla mablag' ajratib bermang mm. lekin bizga shu xususida qaror qabul qilib bering mm. degan bir imkon bering. imkon bering degan ma'noda xat yozgan va uni sababini keltirganki bizning qabristonlarimiz shahardan tashqarida joylashgan qishda mm. uh, bu qabristonlarga uh, yo'l ot aravalarda o'likni olib borishimiz juda bizga mushkullik tug'dirmoqda degan bir mazmun juda ajoyib bir e, mulkdorlarning xatini ko'rishimiz mumkin bo'ladi bu o'sha turkiston viloyatini gazeta o'zini e, aksini topgan mana shunday qilib e, mana yo'llar mana ko'ryapsizmi yo'llarni ta'mirlash uchun yoki bo'lmasam aytaylikki o'sha nafaqat qiynalgan oilalarga ko'mak berish uchun balki o'sha jamiyatimizga o'sha taraqqiyotiga to'sqinlik qilayotgan har qanday o'zlarini mulklari bilan Uh, ularga homiylik qilishga imkon darajasi harakat qildilar bular endi endi uh, qandaydir bir jamiyatlarga birlashdi imkon darajasi mana rossiya imperiyasi bularni imkon darajasi birlashtirishga harakat uh, qilmadi lekin bularni o'zlari qandaydir mana shaharlarda to'planib o'zaro mana uh, bu jamiyatdagi o'sha uh, kam taraqqiy etgan sohalarga pullarini mablag'larni yig'ishga harakat qilaar xayrixoh sifatida to'g'rimi ha o'zlari xayrixoh sifatida masalan majlislar uyushtirishgan yana o'sha yuqorida ta'kidlagan e, matbuotimizni mm -hmm. e, turkiston viloyatini gazetini o'n to'qqizinchi asrni ikkinchi yarmida bular mana shu toshkentda bir e, ularni har hafta bo'lmasa ham bir oyda bir uchrashuvi borda mulkdorlarni mm -hmm. o'zi mulkdorlar atrofdagi mana toshkent shahri mm -hmm. va uning atrofidagi boylar keladi mm -hmm. ularni yig'ilishi Uh -huh. yig'ilishda o'sha ko'tariladigan masalalar jamiyat taraqqiyotiga to'sqinlik qilayotgan omillarni bartaraf etishga harakat uh -huh. va o'sha qiynalgan oilalarga masalan bizda u davrgacha ko'zga ko'rinmaydi uh -huh. mana a, yetim yesirlar e? mana shunaqangi uh qiynalgan ota onasiz qolgan yosh bolalar manaunaqaa paydo bo'lib qoldi rossiya imperiyasiga kirib kelgandan keyin hmm. bizda ungacha kimdir homiylik qilib yoki bo'lmasam kimdir uni o'zini tarbiyasini vasiylik qilib olib qolardi hmm. lekin o'n to'qqizinchi asrni ikkinchi yarmida mana shunaqangi shaharlarning e, yangi qismlarida va o'sha ota onasiz qolgan mehribon paydo bo'lib qoldi mana bu jamiyatlarda mana bu bizni yuqoridagi to'plangan savdogarlarimizni mulkdorlarimizni to'planishi ana o'shalarga mablag' ajratish bilan ham bevosita bog'liq edida ana o'shalar bizni o'n to'qqizinchi asrni ikkinchi yarmida jamiyatimizni to, uh, taraqqiyotiga to'siq bo'layotgan har qanday omilga o'zlari qo'ldan kelgancha harakat qildilar said azimboyni biz bilamiz bir mm ming -hmm. sakkiz yuz uh, sakson birinchi yil vafot etganlaridan keyin uning farzandlari mm -hmm. uning boyligi juda mm -hmm. katta edi toshkent shahrida nafaqat endi toshkent shahri endi toshkent shahrida uning uh, farzandlari said karimboy va said g'anilar bittasi ta'limni taraqqiyotiga o'zini hissasini qo'shgan bo'lsa ikkinchisi mana said karimboy biz men o'zim shaxsan o'zimni ko'p maqolalarimda yozganman said karimboy juda katta mablag'larini jamiyatni taraqqiyotiga hissa qo'shadigan o'sha aynan o'sha davrda o'n to'qqizinchi asrni ikkinchi yarmi yigirmanchi asr boshlarida bu butun mintaqamizda yoyilib ketdi bu davrdagi o'sha andijondagi mirkomil mirmonboyevni aytishimiz mumkin bu davrda yoki bo'lmasam o'sha toshkentda isomuhammedovni aytishumkin aytishimiz mumkin endi mana shunaqangi mulkdorlarimiz o'n to'qqizinchi asrning ikkinchi yarmida juda ko'payib ketdi endi bu davrda qarangki o'n to'qqizinchi asrnin ikkinchi yarmida bizda jadid oqimi paydo bo'lib qoldi jadid oqimi ular uchta yo'lni tanlab uchta yo'lda urg'u berdilarki bizning asosiy jamiyatimizni mana shu millatimizni turkistonni oyoqqa turgazish uchun yoki bo'lmasam uni o'sha rivojlangan mamlakatlarga qatori qo'shish uchun eng avvalambor ta'limni rivojlantirish ikkinchi o'rinda teatrlarni rivojlantirish xalqni ongini o'sirish uchun uchinchi o'rinda esa mana milliy urf odatlarga o'sha kam chiqin qilish qarshi kurashish borasida mana shu jadid ma'rifatparvarlar paydo bo'ldi aytingchi ularni homiylari kim yoqibjon aka hozir mana siz ba'zi bir yuqorida aytib o'tyapsizki mahalliy mulkdorlar bo'lgan va ularni nomma nom sanab o'tyapsiz to'g'rimibz tomosha qilib turgan teletomoshabinlarda ham menda ham bir haqli savol paydo bo'ladi homiylarni ham homiysi bor o'zi aslida bu mm -hmm. ularni ul daromadi to'g'rimi daromadi bo'lmagan inson homiylik qila olmaydi deb biz juda ko'p bor aytamiz va o'zi ham shunday bu fakt xo'sh mm -hmm. ularni asosiy daromadi nimadan edi mm -hmm. shunga ham bir oydinlik kiritib ketaylik o'sha davrda qiyin vaziyatda rossiya imperiyasi bosqinidan keyin vaholanki hamma o'zini o'ylaydigan bir payt bo'lgan to'g'rimi shu xususdan o'sha mahalliy boylar ham o'zini o'ylaydigan bir davrda shunga qaramasdan shunday bir siyosiy jarayonga qaramasdan oddiy xalqqa ko'mak beryapti ularni moddiyati qay tomondan ta'minlangan qayerdan keldi qayerdan keldi endi bularni mana men hozir yuqorida ta'kidlab aytdimki bu davrdagi mulkdorlarimiz tadbirkorlarimiz ikki qismga bo'linib qoldi hmm. yangi mana o'zlarini xatti harakatlari bilan xatti bilan yangi zavodlar bunyod etdi hmm. yo qanday zavodlar ular masalan aytaylikki sham zavodi uh -huh. yoki bo'lmasam aytaylikki sovun zavodi uh -huh. yoki aytaylikki bo'lmasa mana shu ko'ri ko'nchilik uh, uh, teri uh -huh. mahsulotlari uh, zavodi mana shunaqangi zavodlarni egalari dastlab bu yerda uh -huh. boshqa millatlar bo'lgan bir uh ming -huh. sakkiz yuz o'sha oltmish yettinchi yilda bir ming sakkiz yuz yetmishinchi yillarda bunday yangi yog' zavodi masalan bizda uh -huh. asosan ular o'zlarini manfaatlariga bo'ysundirish maqsadida bu yerda ko'proq paxta ekishdi işte, uh -huh. va paxtadan yog' uni ishlab chiqarish va hokaz uh -huh. olishga intilishdi endi bizdagi o'sha yog' zavodlarni birinchi egalari kimlar edi boshqa millatni vakillari bizni hududimizda turkiston mintaqasida e, mana shunaqangi yirik yirik zavodlari tashkil etdilar uh -huh. keyinchalik mana o'n to'qqizinchi asrda mana bular oltmishinchi yetmishinchi yillarda o'sha zavodlarga ega bo'lsa qarangki oradan ko'p o'tmadi 6 yil 7 yildan keyin bizda xususan toshkentda birinchi mana shunaqangi <coughs> uh, zavod egalari paydo bo'ldi ya'niki mahalliy boylardan ham rossiya imperiyasi davrida mana shunaqangi tadbirkorlar paydo bo'ldi zavodni egasi mahalliy boy toshkentlik boy misol uchun aytayapmiz-da. zavodni egasi mana termizda masalan termizda birinchi zavodni barpo etgan yoki turli xil mana bunaqangi boylarimiz paydo bo'ldida bularni o'zi mana shu o'zi endi bular masalan paxta qayta ishlash zavodlari mana bunaqangi yangi soha yoki bo'lmasam farg'ona vodiysida neftni qayta ishlash zavodlari masalan ana o'shunaqangi zavodlarni egalari o'n to'qqizinchi asrdi saksoninchi yillari o'n to'qqizinchi asrni to'qsoninchi yillarida endi mahalliy millat vakillari bo'ldi mana ularning daromadlari qayerdan endi uh -huh. biz aytayotgan ikkinchi bir qatlam bor edi tadbirkorlar qatlami uh -huh. uh -huh. endi o'sha tadbirkorlarni ikkinchi qatlami ya'niki biz aytayotgan uh, ota bobosi boy bo'lib turib uh -huh. undan meros qolgan o'zi bular uh -huh. juda katta boy bo'lad avloddan avlodga o'tib kelgan umod jua ka judayam ken keyin albatta bular oilada ko'pchilik bo'lgan lekin o'shani ichida eng iqtidorlisi bu boyliklarni davom ettirgan bizni xalqimiz nihoyatda tadbirkor xalq bir so'mni ikki so'm qilishga juda usta o'zini oddiy mevalarini misol uchun to'g'ri bog'da yetishtirgan mevani rossiyaga yevropaga eksport qilardi bizni tadbirkorlarimiz bizni tadbirkorlarimizni boyligi juda ham ko'p edi o'sha men aytib o'tdim hozir mirkomil mimonboev andijonda juda katta mulkka ega bo'lgan farg'ona viloyatida uh, namangan viloyati andijonda yirik yirik yerlardan tashqari juda uh, katta hammomlari juda katta o'sha savdo rastalari savdo do'konlari bular rosa ko'p bo'lgan bu bular rosa ko'p bo'lgan bizda tarix fanida uni uh, o'rganish uh, alohida bir shaxs o'rganyapti uh -huh, endi mirkomil shaxsini uh -huh. chunki haddan tashqari bularni o'sha ota bobosidan juda ko'p mulk qoldi uh -huh. uh, mulk qoldiki mana keyinchalik mana biz hozir eshityapmizki Yeah, uning avlodlarini mulklari hatto germaniyalarda qolib ketganda hmm. germaniyalarga mulk qo'yib o'sha yerlarda vaqtda de, uh, veksel degan qimmatbaho qog'ozlarni qo'yib o'sha yerlardan daromad olganda bular hmm. va judayam da hmm. keyin mana bularni daromadi buni rossiya imperiyasi buni to'smaganda mana o'sha ko'rsatuvlarimizdan birida ham biz aytib berdikki o'sha uh, barcha uh, mana bu chet ellarda o'qiydigan jadidlar hmm. qarang targ'ib hmm. qiladida jadidlar aytadiki uh, bu bizning ongimizni o'stiradigan yagona ya'niki xalqimizni yevropadan kam bo'lmaydigan ongli qilishimiz kerak deydi jadidlar hmm. bilmli ilmli qilishimiz kerak deydi to'g'ri xo'sh uning uchun nima qilishimiz kerak degan savol qo'yadi-da. keyin tadbirkorlarga ular bizga katta mablag' kerak deydi a bizni tadbirkorlarimiz bizni mulkdorlarimiz ularni keyin chet ellarga o'qishga jo'natadi chet elga o'qishga jo'natish hozir ham yoi o'sha davrdaha juda katta o'ziga yarasha moddiy qiyinchiliklar keltirgan shuning uchun bizdagi mana bu savolingizdan kelib chiqadigan bo'lsak tadbirkorlar mana shu mulkdorlar o'zlarini qimmatbaho qog'ozlari bilan yoki bo'lmasam zavodlari bor yoki bo'lmasam ota bobosini yer mulklari bor bular juda katta boylar edi hmm. juda katta boylar edi o'shaning uchun bularni da kelayotgan daromadlaridan mana bizni dinimizni juda yaxshi tomoni bor mana bu qiynalgan oilalarga berish endi bularni <laughs> endi bularni masalan o'n oltinchi asr o'n yettinchi asr o'n sakkizinchi asrlarda qiynalganlarga yordam berish ma'nosida ko'rinishda bo'lgan bo'lsa o'n to'qqizinchi asrni ikkinchi yarmi yigirmanchi asr boshiga kelganda bizni tadbirkorlarimizni mulkdorlarimizni siyosiy ongi o'sdi <laughs> siyosiy ongi o'sib endi biz rossiyadan ajralishimiz kerak degan e, va mustaqil o'zimizni e, mintaqamizni ko'tarishimiz kerak nega biz yer yuzida boshqa millatlardan kam bo'lishimiz kerak degan uh -huh. g'oyalarni bular ilgari surdi mana uh -huh. shuni maqsadida bular muntazam ravishda bularni puli juda ko'p tushunyapsizmi juda ko'p bularni o'sha e, sankt peterburgga birinchi borish masalan rossiya imperiyasi kirib kelgandan keyin temir yo'llar kirib keldi temir yo'llar orqali poyezdlarda bizni boylarimiz butun rossiya hududlarini hmm. aylandi va rossiya orqali yevropaga chiqdi vaholanki mana shu temir yo'llarni aksariyati to'g'ri de, hammasi ham deyolmaymiz lekin ma'lum bir qismi bizni mana shu mahalliy boy hamkorlarimiz homiylarimiz tomonidan amalga oshirilgan to'g'rimi ular ham o'zini hissasini qo'shgan bu temir yo'l qurilishiga albatta temir <tumure> yo'l qurilish masalalarida ham umuman o'sha o'zbekiston hududini o'n to'qqizinchi asr ikkinchi yarm yigirmanchi asr boshlarida boshqa <tumura> hudud umuman o'zbekiston hududi <tumura> turkiston o'lkasini osha boshqa hududlar bilan bog'lovchi yo'llar ko'priklar temir yo'llar qurilishida ham homiylarni bevosita ishtiroki o'tgan birgina termizlik boy bo'lgan abduvosiboy qalimboy o'g'li o'ttiz ikki tomorqadan iborat juda katta yer hududiga ega bo'lgan endiyon ota bobosidan qolganda o'sha yoqubjon aka aytgandek birinchisini birinchi toifaga kiradi ya'ni ota bobosidan n avloddan avlodga o'tib k o'tib kelgan mulkni saqlab uni kengaytirib yanada o'sha savdoa tijjorlik ishlari bilan rivojlantirib borgan boy hisoblanadi aynan mana shu abduvosiboy halimboy o'g'lini o'sha o'n to'qqizinchi asrni ikkinchi yarmida o'zini mablag'lari hisobiga homiylik ko'rsatib termizdagi temir yo'l qurilishi o'sha afg'oniston hozirgi afg'oniston hududidan o'tgan temir yo'l qurilishiga homiylik qilgana mablag' ajratgan bu birgina homiylik <imitana> ishida <imitana> yoki dastlabki temir temir yo'l emas boshqa sohada mana banklar to'g'rimi ma, xususiy mm -hmm. banklar faoliyati ham o'sha paytda turkiston o'lkasiga dastlabki termiz hududiga olib xususiy bankka olib kirgan shaxs ham abduvosiboy qalimboy o'g'li bo'ladi bo'laditermiz mm -hmm. hududiga eh? olib kirgan mm -hmm. chunki uh -huh. toshkent hududida boshqa boylar ham bor edi xususiy hmm. banklarni tashkil etib umuman hmm. sarmoyalarni kirgizib mamlakat taraqqiyoti uh -huh. uchun rivojlantirish uchun uh yana bir jihatga e'tibor qaratish kerakki uh -huh. yuqorida ta'kidlab o'tildi homiylar o'n to'qqizinchi asr oxiri yigirmanchi asr boshlarida bir narsa qaratilganki oldingi davrda insonlarni muhtojligi yoki bevo bechoralarga yordam sifatida homiylik qisman bir taraflama qilingan bo'lsa uh -huh. o'n to'qqizinchi asrga kelib tubdan mohiyati o'zgardi uh -huh. homiylik ikkinchi jihatni qamrab oladigan bo'ldi uh -huh. bu jamiyat farovonligiga erishishda jamiyatni har qanday sohasi ijtimoiy iqtisodiy siyosiy sohasini sohasi, sohasi, rivojlantirish mamlakatni madaniylashgan qatlam toifasiga chiqarish maqsadida uh -huh. homiylik ishlari olib borildi uh -huh. birinchi jihat fan ta'lim uh -huh. uh -huh. buni asosan jadid namoydonlarni harakatlarini ko'rishimiz mumkin mm -hmm. ikkinchi jihat ijtimoiy hayotda yo'llar ko'priklar masjid madrasalar qurilishida mm -hmm. boylarni homiylik ishlari mm -hmm. uchinchi jihat tashqi savdo aloqalarida shunday shaxslar yetishib chiqdiki mm -hmm. ya'ni turkiston o'lkasi bilan savdo aloqalari umuman turli xil sohalarda alohida shaxslar homiylar bor edi osha mm. shaxslar bevosita rossiya imperiyasi bo'ladimi boshqa hududlar bo'ladimi ular bilan savdo ishlarini olib bordi mm. turkiston o'lkasi nomidan bu mm. ham aynan homiylarni o'sha davrda bir yuqori pog'onaga chiqqanligidan dalolat beradi mulkdorlarr uh -huh. e, ana endi yana bir narsaga e'tibor berish kerakki homiylik ishlari o'sha paytda mana misollar keltirib o'tdilar said azimboy mirkomilboy mm. mo'nboyev o'sha mm. mirkomilboy mo'boyeni yuzta rus yuz talabaga mo'ljallangan rus turizm maktabini qurib berish yuzta madas yuzta talabaga madrasa qurib berish to'g'risida yoki ikkita hammom qurib beraman degan fikrlarini kerak bo'lsa rossiya imperiyasida o'sha turkiston o'lkasida faoliyat olib borgan general gubernatorlar qarshilik ko'rsatgan sabab sabablardan biri o'sha mirkomilo mo'boyevni mahalliy aholi bu yerda faqatgina mahalliy aholiga qaratilganligi sababli bu yerda rus mahalliy o'sha ruslar ko'chirib keltirilgan rus toifa vakillari inobatga olinmaganligi bo'lgan qarangki bu jihatdan anglash mumkinki rossiya imperiyasi kirib keldi rossiya imperiyasi kirib kelgandan keyin rossiya imperiyasi bilan birga rus aholi vakillari ham keldi va ular o'sha toshkentning yangi qismiga yoki viloyatlarning boshqa hududlariga tarqatildi va ruslar tomonidan kirib kelgan har qanday o'sha sarmoyador bo'ladimi rus kapitali ularni manfaatlariga ishlay boshladi ikkinchi jihatdan anglashiladiki bizda shakllangan va rivojlanib qaror topgan mahalliy boylarimiz mahalliy aholi vakillarini qo'llab quvvatlash ertaga kam bo'lmagan holda mahalliy ahol hmm. aholi vakillarini bilimli ziyoli qilish yoki o'sha mamlakatni ichki mahalliy aholiga ko'rsatilishi kerak bo'lgan yordamlarni amalga oshirgan mana shu sabab mirkomilboy mo'minboyev va boshqa boylar o'zini mablag'i hisobiga mahalliy aholini yosh bolalari yoki aholi vakillarini foydasi manfaati uchun o'z mablag'larini aymasdan sarflagan hmm. keyinchalik mirkomilboy mo'minboyevni ilgari surgan tashabbusi amalga oshmagan to'liq deyarli o'sha tadqiqotlarda qo'yilgan to'g'rimi taqiqlar qo'yilgan albatta o'zi mirko muboyevlar keyinchalik taqiqni qurboni bo'ldi ikkinchi jihati aytib o'tish kerakki rossiya imperiyasi davrida homiylar o'sha turkiston o'lkasida shakllangan rivojlangan homiylarni ikki guruhga ajratishni ajratish mumkin birinchisi o'sha davrda homiylik ishlarini qisman bajaradi va hukumatni e'tiboriga tushmaydi hukumat e'tiboriga lekin shunday shaxslar bo'lganki homiylarimiz o'sha mirkomilboy mo'mboyev o'zi yoki abduvosiboy halimboy o'g'illari yoki sayn uh, azimboylar rus hukumati vakillarini e'tiboriga tushdi mm. chunki ular katta miqdorda pul sarfladi mamlakat taraqqiyoti uchun va ular o'sha davrning qurboniga aylanishdi mm. bu narsani e'tibor e'tibor etish kerak chunki o'sha davrda shunday fikr bo'lganki abdu halimboy o'sha abdu abduvosiboy halimboy o'g'li ko'krak nishoni bilan taqdirlanadi homiylik ishlarida faoliiyilarda faol bo'lganligi uchun rus hukumati tomonidan chunki faqatgina mahalliy aholi vakillariga emas balki rus hukumati vakillariga ham homiylik ishlarini amalga oshirgan homiy boylarimiz mana shu uchun Uh, rus hukumati tomonidan uh, bir rag'batlantirish tarzida ko'krak nishoni bilan taqdirlanadi va mm -hmm. mana shu ko'krak nishoni ham kerak bo'lsa o'ttizinchi yillarda abduvosiboy qatog'onga uchragan paytda yordam bera olmadida mm -hmm. mana shu taqdirlash mukofoti mm -hmm. ishlari ham o'sha paytda mukolanganligi yordam ber olmadi mm -hmm. ular shunchaki o'in manfaati uchun o'sha paytda mukofotlagan bo'lishi mumkin to'g'rimi keling yana bir narsaga oydinlik kiritib ketaylik mana yuqorida biz eslab o'tdik homiylar o'zini mahalliy aholisiga yordam ko'rsatish uchun kerak bo'lsa o'sha hukumatdan o'n to'qqizinchi asr oxirida faoliyat yuritgan siyosiy <usimus> jarayondan yordam so'ragan qaysi ma'noda moddiy tomonlama emas bizga shu imkoniyatni bering sharoit qilib bering degan talab bo'lgan umuman mana shu homiylarga qanday sharoitlar berilgan mana boshqa boylardan ko'ra ko'proq homiy tashkilotlarga qaysidir soliq imtiyozlaridan ozod etilganmi o'sha davrda qanday bo'lgan bu jarayon umuman homiylarga hukumat tomonidan sharoit berilganmi rahmat yaxshi savolni o'rtaga tashladingiz har bir narsa har bir inson o'z vazifasini bajarar ekan unga motivatsiya beradigan jihat bo'ladi albatta motivatsiya ruhlantirish rag'batlantirish orqali amalga oshiradikuaynan o'n to'qqizinchi asr oxiri yigirmanchi asr boshlarida ham mahalliy boylarimiz bunday shiddat bilan zahmat bilan homiylik ishlarini amalga oshirganligi o'z faoliyatini yuritganligida ham hukumat tomonidan rag'batlantirish ishlari amalga oshirilgan misol uchun uch darajada xalat kiydirish dara xalatni endi o'sha rus tilida tarjima qilsak to'n kiydirish to'n kiydirish anavilari bo'lgan odatlari bo'lgan an'analari bo'lgan bu, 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 bu birinchi jihat ya'ni uch darajali birinchi darajali ikkinchi darajali uchinchi dara eng qiziq jihatiki shunday boylar bo'lganki bu, bu arxiv ma'lumotlarida uchraydi Bara uchinchi dastlab uchinchi darajali ton kiydirilgan keyin uchinchi daraja ton kiydirilgandan keyin o'sha shaxs yana yuqori darajadagi homiylik ishi uchun ikkinchi darajali tonga munosib ko'rilgan shunday holatlar bo'lgan keyin birinchi darajali tonga munosib ko'rilgan lekin bu ham o'sha davr siyosiy bir manfaatdorligidan siyosiy manfaatdorligidan kelib chiqadi hmm. albatta bu bevosita rossiya imperiyasini o'lkada yuritgan siyosati birinchi navbatda imperiya manfaati ostida ketgan qandaydir bir soliqlardan ozod etilmaganmi soliqlardan ozod qilish bo'yicha Uh, bo'lgan soliqlardan besh foiz besh foiz miqdorida arxiv hujjatlari manbalarida o'sha исtoricheskiy fond ishlarini tadqiq qilish jarayonida guvoh bo'ldikki homiylar alohida o'sha uh, ish hujjatlari bor homiylarni ko'rsatgan ishlari uchun ularni taqdirlash bo'yicha o'sha birinchi jihat tun kiydirish uh -huh. ikkinchi jihat besh foiz o'sha paytdagi imkon uh, soliqlardan aholi boshiga tushadigan soliqlardan ozod qilish besh foiz uh -huh. miqdordagina uchinchisi -huh. esa ana endi yuqori darajadagi homiylik ishlar uchun endi oltin yoki kumush medallarni taqdim etish holatlari bo'lgan uh -huh. mana shu lekin asosan hukumatni homiylarimizga boylarimizga ko'rsatgan uh, ishlarida umuman asosan taqdirlash ishlarini o'shu hmm. kumush nishon bilan yoki oltin nishon bilan taqdirlash ishlari bugungi kunda arxiv hujjatlarida saqlanib kelinmoqda endi uh -huh. <coughs> bu yerda sharoit deyilganda uh -huh. qanday uh -huh. sharoit haqiqatdan ham <coughs> o'n <coughs> to'qqizinchi asrda daslab sharoit yaratib berishdi işte. uh sharoit -huh. shundayki hamma xohlagan puliga ega bo'lish mm. zavodni qursin zavod mm. ota bobosini mulkini boshqarsin mm. bularga indamadi mana o'n to'qqizinchi asrning ikkinchi yarmi mana shularga indamaslikni o'zi ham juda katta bular uchun imkoniyat edi bu hozir mukofotlar berilayotgan mukofotlar bular rossiya manfaatlariga xizmat qiladiganlar uchun boylar bu davrdagi mana biz ko'plab nimalarni bilamiz mana arxiv ma'lumotlariga e'tibor bersak arxiv ma'lumotlarini kim yozdi arxiv ma'lumotlarini kim yaratdi arxiv uh, ma'lumotlarni faqat uh, bu davrdagi ko'plari endi aksariyati salbiy munosabatda bo'linadi lekin bizda mana bu yigirmanchi asr boshlaridagi mana kuni kechagi mana matbuot bord milliy matbuotimiz bor davriy matbuot bor masalan o'sha davrda rosa kengayib ketdida musulmon matbuoti borda matbuotdan o'sha davrda kundalik bo'lgan voqeani kundalik yozib boradigan matbuotda ularning faoliyati keng yoritildi endi biz gapirayotgan o'n to'qqizinchi asrni ikkinchi yarmida bularga mana shu ilgargi ota bobolarni mulkiga tegmaslik boshqa bularga sharoitda o'sha indamasligini o'zi sharoit yaratib berish edi yigirmanchi asr boshlari kelganda bularni siyosiy ongi uyg'onib qolgandan so'ng bularni endi sekin taqiqlashlar boshlandi birinchi o'rinda bular joriy etgan milliy matbuotlarni to'xtatib qo'yish juda avj oldi bir ming to'qqiz yuz bir ming to'qqiz yuz beshinchi yil alohida nikolay ikkini rus imperatorini farmoni chiqdida farmoniga muvofiq mana bu e, hamma so'z erkinligi matbuot rosa ko'payib ketdi shundan keyin bizda o'sha matbuot tarixini yoritilgan hamma nimalarimizda bor birinchi o'zbek matbuotni kunini yigirma yettinchi iyun nishonlashi ham bevosita o'sha bir ming to'qqiz yuz oltinch il bilan bg'liqda bir ming to'qqiz yuz oltinchi yilda o'sha tata nimani taraqqiy gazetasini ismoil obi tomoi joriy etilishi mana bularni taqiqlashni boshladi ana ana endi to'sqinliklar boshlandi birinchi jahon urushi boshlandi birinchi jahon urushi kelganda biz rossiya imperiyasi emas turkiyaga moddiy jihatdan yordam berdi bizni mulkdorlarimiz mm -hmm. ana ularni to'sqinlik to'sqinlik qilish keyin boshlandi mana bizni ustozimiz tarix fanlari doktori ravshan abdullayev juda mm -hmm. chiroyli maqola yozganlar turkiston e, va birinchi jahon urushi va turkiston deb nomlangan maqolalarda mana shularni ro'y rost keltirib o'tgan turkistondagi o'sha eng yirik yiriklari mayda mulkdorlar emas masalan aytaylikki andijondagi o'sha mirkomil mirkomil boylar toshkentdagi yirik yirik tadbirkor boylarimizni turkiya sultoniga moddiy ko'mak berishlar mana berishlarioiylik qilishlari u yoqqa biz vaholanki qaysi davlat tasarrufida edik rossiya imperiyasi tasarrufida edikku abuni ko'rgan rus hukumati keyin bularni hamma hammasini to'sishga harakat qilishdi keyin mirkomilmana alohida tadqiqot olib borilyapti uni dissertatsiya yozilyapti xudo xohlasa yana ham batafsil bu haqida ma'lumotlarga ega bo'lamiz xudo xohlasa lekin o'sha bir ming to'qqiz yuz o'n oltinchi yilda qamaq buni o'sha qamab qo'yganlarida o'n oltinchi yilda rossiya imperiyasini butun armiyasini oziq ovqat bilan ta'minlashga yetadigan bir yillik oziq ovqat bilan ta'minlashga yetadigan pulni berib chiqib kelgan ko'ryapsizmi mablag'ni butun rosiya homii o'zi bir kuni bizna mulkdor tadbirkorni o'zini qilgan ishini ko'ryapsizmi rossiyani bir ming to'qqiz yuz o'n oltinchi yilda imperiyani butun armiyasiga bir yillik oziq ovqat mahsulotini tayyorlaydigan pulni shuni bersang chiqasan degan bergan o'sha pulni mana qancha olasan lekin men ozod bo'lishim kerak okay. ko'ryapsizmi mana mana shunaqangi to'siqlar bor endi ularni mana sharoitlarni yaratib berishga harakat qilindi o'sha soliqlar imtiyozlar yer soliqlaridan ozod etishlari bu ko'rindi turkiston viloyatini gazeti borda okay. bir ming sakkiz yuz yetmishinchi yildan o'n yettinchi yilgacha okay. muntazam chiqib turgan okay. rossiya hukumatini nimasida o'shaning birinchi sahifasida birinchi jumlasi boshlanadigan turkiston general gubernatorining farmoyishlari deb boshlanadi ana o'sha farmoyish bo'lsa farmoyishni yozadi va imperator avvalo imperator va undan keyin general gubernator haqida ma'lumotlar berib ketadida ana o'shanda farmoyishlarga e'tibor bersangiz mahalliy mulkdorlarni rosa ko'pini mukofotlagan diyorbek aytyapti mukofotlagan qaysi ma'noda o'zlarini manfaatiga manfaati uchunktnmr manfaati ha agar shunday bo'lsa shunaqalarga endi bizda bu tadbirkorlarimiz o'shaning uchun bu davrda imkon dara har qanday to'siqlarga qaramasdan mahalliy millatni ongini o'sishi uchun qo'ldan kelgancha harakat qilib imkon darajasi o'zlarini mablag'larini sarflashga harakat qildi u tugamaydida to'xtamaydi tugamaydi uni ta'minoti bor uni u yoqda masalan o'sha o'n to'qqizinchi asrni ikkinchi yarmida qorako'l terisi bilan shug'ullanadigan lativ xo'jayevlari fazillo xo'jayevn otalarida ular bobolar ana o'shalar qorako'l uh, trini yevropaga olib borib sotdi hmm. manshu da yevropaga birinchi o'rinda o'sha uh, eng sifatli qorako'l terilari yevropa bozorlarida hmm. mana shu bizni o'zbekiston uh, hududida turkistondan borar edi keyin bu ular yevropa bo'lganligi uchun afrikadan boshqa mintaqalardan ham olardi lekin bizni o'sha savdogarlar o'zlari olib borib hmm. u yoqqa o'zlarini qo'li bilan o'sha ishlagan o'zlari qayta ishlagan o'sha uh, qorako'l terilarini olib borib yevropa bozorlarida o'ziga xos o'ringa ega bo'lgan bu qanday qilib biz bularni uh, nima qilamiz uh, unaqa pulini qayerdan oldi degan mana savdodan keladi va bizni turkistonda savdogarlarni o'sha mablag'lari va savdogarlarni o'rni alohida bo'lgan mana hmm. bu nijniy novgorodlarda -ni rossiyani turli mintaqalarida savdogarlar yig'inlari bo'lganda hmm. ayniqsa musulmon savdogarlar hmm. musulmon savdogarlarni bu yig'inlarida mə, bizni mana turkistondagi buxoro xiva ha xonliklardan hamma savdogarlar ham yetib boradi u yerga keladi erondan hindistondan xitoy musulmonlaridan bo'lgan mana shunaqangi savdogarlari o'zaro yig'ilishib bu haqida o'sha turkiston viloyatini gazetada ko'p keltiriladi uh -huh, uh -huh. musulmonlar o'zlarini manfaatlarini himoya qiladigan o'sha yirik yirik jamiyatlarga tuzishga va mana shu musulmonlarni huquqini himoya qilishga har qachangidan ham kuchliroq harakat qilishga intiladi endi shu o'rinda yana bir narsaga oydinlik kiritib ketaylik mana bugun bilamiz homiyliklar jamiyatlari bor to'g'rimi o'sha davrda ham mana siz aytyapsiz yig'ilishlar o'tkazilgan borib majlislar bo'lgan jamiyatlar kichik kichik jamiyatlar tuzilgan deb o'sha davrda bir ko'zga ko'ringan yaqqol homiylik jamiyati bo'lganmi o'n to'qizinchi asr oxirgi yigirmanchi asr boshlarida biz hozirgi kunda mana jamiyatlar faoliyatini yaxshi o'rganib tadqiq qilamiz jamiyatlarni davlat foydasi davlatni rivojlanishidagi rolini o'rganishda o'sha davr tadqiqotlariga tadqiqotlarigam o'sha davrni tarixiga murojaat qilishimiz kerak albatta suyanamiz a to'g'ri kichkinagina jihatdan boshlaymiz jamiyatdan oldin o'n to'qqizinchi asr oxirgi yigirmanchi asr boshlarida mahalliy boylar mahalliy boy homiylar o'zini mana bugungi kunda ayollarimizni bir yig'ini bo'ladiyu gap deydiyu gap o'ynaymiz mm -hmm. deydi de. aynan o'sha davrda gap jarayoni bo'lgan gap mm -hmm. deb nomlangan bu tadqiqotlarda keltirib o'tilgan mm -hmm. bu bir qancha aiy manbalard bory manbboraniq bor mm homiylar -hmm. yig'ilib hammasi o'sha u yerda ziyolisi ham ziyodli qatlam uh, puli bor sarmoyador hamma bu yig'ilib o'sha gap o'ynashgan mm -hmm. gapdan tushadigan mablag' hammasi mamlakatni rivojlanishi uchun misol uchun o'sha pul moddiy ta'minotga ega bo'lgan shaxslarga yo'naltirish mm. mamlakat faoliyatini yo'naltirish xorijga o'quvchilarni jo'natish yoki maktab ochishga barcha barcha sohalarga pullar ajratilgan mm. qarangki o'n to'qqizinchi asr oxiri oh, yigirmanchi asr boshlarida gap tushunchasi uh, gap nomidagi -e vujudga kelgan mana tarixi ham bor <mysolü> bugungi <mysolü> kunda boshqacha ma'noda qo'llaniladi buni albatta bilamiz ana endi bu dastlabki kichik qadam bo'lgan bo'lsa keyinchalik o'sha o'n to'qqizinchi asr yigirmanchi asr boshlarida rossiya imperiyasida rossiya imperiyasi turkiston o'lkasida to'qqiz mingdan ortiq jamiyatlar tashkil etgan hmm. turkiston o'lkasida rossiya imperiyasi lekin u jamiyatlar faoliyati asosan ko'chirib keltirilgan rus xalqi manfaati uchun xizmat qilgan yeah. bu jarayonda dastlab o'sha paytda jadidlarimiz o'sha faoliyati ko'zga tashlandi e'tibor qaratilsa rossiya Ta tomonidan tashkil etilgan jamiyatlar faoliyati ketmoqda uh -huh. va qarasaki mahalliy aholi vakillari rivojlanish ketmayapti uh -huh. buni natijasida o'sha davrdagi jadid ma'rifatparvarlarimiz homiylarimiz sarmoyador vakillarimiz ana endi o'zimizni milliy xususiyatga xos bo'lgan tashkilotlarni tuzish jamiyatlarni barpo etish masalasini ko'rishdi o'sha uh -huh. abdulla avloniy behbudiy munavvar qori abdurashqonovlar tomonidan bir ming hmm. to'qqiz yuz to'qqizinchi yilda tuzilgan demak jamiyatda xayriya xayriya mm. jamiyati tuzilgan jamiyatda mm -hmm. xayriyadan oldin bir ming sakkiz yuz to'qson to'rt to'qson oltinchi yillarda doru ojizi ya'ni, yani ojizlar o'sha mm. Cemiyat. maktabi jamiyatlari asos solingan mm. bularni hammasi homiylar mahalliy boylar tomonidan qo'llab quvvatlanib turgan mm. bu mahalliy aholi vakillarini mm. demak rivojlantirish ularni kam ko'sni to'g'irlash maqsadida bir min to'qqiz yuz to'qqizinchi yilda jamiyat xayriya faoliyati keyinchalik esa bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yillarda ko'mak jamiyati mm. ko'mak jamiyati aynan boyagi siz bergan savol bilan chambarchas bog'lanib ketadi yigirmanchi yillarda tashkil etilgan ko'mak jamiyati bizni o'sha uh, bizni o'sha ilmiy xayriya jamiyatlari homiylik jamiyatlari ichida eng o'sha homiy sifatida pul mablag'larini ajratganlikda barcha sohalarda faoliyati ko'zga ko'ringan jamiyatlardan biri ya'ni hmm. shuningdek yigirmanchi yillarda nashr maorof jamiyati bo'lgan nashr marof jamiyati garchi adabiyot ilm fan san'at sohasida faoliyat olib borgan bo'lsa ham lekin uning asosiy mablag'lari homiylar tomonidan berilgan mablag'lar hisobidan amalga oshirilgan yoki undan oldingi davrda ham tarbiyaviy atfol jamiyati bo'lgan buxoroda tashkil etilgan jamiyat bularni ham o'sha bolalar tarbiyasi bilan shug'ullanuvchi jamiyatlar bu jamiyatlarning barchasi moddiy mablag'i homiylar tomonidan <tomandan> turli xil o'sha tadbirlar teatr ko'rinishidagi tadbirlar mamlakatda aholisini o'sha o'lka aholisini savodlilik darajasini chiqaruvchi turli xil ko'ngilochar tadbirlar ma'ruzalarda yig'ilgan pullar hisobiga va o'sha paytda faoliyat yuritgan jadid ma'rifatparvarlari ham o'sha paytda homiy sifatida e'tirof etish lozim ularni nafaqat o'sha siyosiy qarash siyosiy on jihatdan fikrlarini balki u insonlarni ham shaxsan homiy sifatida e'tirof etib o'tish lozim to'g'ri ular juda katta homiylik ishlari katta homiylik ishlarini amalga qili lakin o'quvchilarni jo'natib germaniyalarda o'qishga germaniya sababchi bo'lgan homiylik qilganunga to'g'rimi shunga qo'shimcha ravishda diyorbek juda to'g'ri fikrlarni aytyapti rossiya imperiyasidagi o'sha jamiyatlarni bu davlat qo'llab quvvatlash qanday ma'nodaki imperiyani o'zi moddiy jihatdan qo'llab quvvatlamaganda ular o'zlari pul topgan o'sha xristian jamiyatlar borku xristian jamiyatlar boshqa jamiyatlar savol beryapsizki bularga biz mahalliy sarmoyadarlar ba'zi holatlarda bo'lganda namanganda bir ming to'qqiz yuz men dissertatsiyada yozganman o'zimni tadqiqotimna bir ming to'qqiz yuz shu o'ninchi yillarda rossiya shaharidagi namangan shahridagi o'sha jamiyatni rivojlanishi <coughs> rivojlanishi uchun bizni mahalliy boy o'zi xohlagan holatda ham <coughs> uh, uh, mablag' ajratganligini ko'rishimiz mumkin ixtiyoriy holatda ixtiyoriy holatda majburiy holatda emas majburilashlarma mm. mana bunaqangi ixtiyoriy holatda uh, mablag' ajratgan o'sha qandaydir bitta jamiyatni o'sha haligi uh, qiynalgan oilalarga yetim yesirlarga yordam beradigan jamiyatni taraqqiyotiga uh, yordam beradida bu ham <coughs> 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 uh, oh, bo'lgan endi bizni o'zimizni E, mahalliy mulkdorlarimiz majlislar uyushtirib uh -huh. majlislar uyushtirib uh -huh. kichik kichik jamiyatlar tashkil etganlar uh -huh. masalan bolalar bog'chasi turkistonda bolalar bog'chasini ochilishi qachon degan savol qo'ysangiz bir ming sakkiz yuz o'sha uh -huh. e, uh -huh. yetmish ikkinchi yildan e, bizda ilk namunalari paydo bo'lgan bo'lsa qanday ko'rinishda işte, ega edi o'sha e, ota onasidan ajralib qolgan bolalarga moddiy ko'mak beradigan kichkinagina bir jamiyat ko'rinishi paydo bo'lyapti mana mana jamiyatga qanday yordam beradia hmm. har bitta tadbirkor o'zi keragicha ular puli borku hmm. e, mablag' ajratadi va bitta e, imorat sotib olib o'shanaqangi qiynalgan oilalarga o'sha yosh bolalariga yosh bolalarga moddiy jihatdan ko'mak berib ularni qornini to'ygizdirish ularni nima qilish endi bular vaqtlar o'tib o'n to'qqizinchi asrdi ikkinchi yarmiga borganda bular sekin avvallari mana shunday moddiy ko'mak beradigan bo'lsa siyosiy ongi siyosiy shakllana boshladi bir ming to'qqiz yuz yettinchi yilda bizni vaqtda yettisuv bor edida yettisuv hozir qozog'istonga to'g'ri keldi yettisuv viloyatining lepsi shahrida tadbirkorlar yig'ilib bir ming to'qqiz yuz yettinchi yilda bular o'zaro bir jamiyat tashkil etdilar Jamiyatni uh -huh. qanday jamiyatini nomi o'sha yordam beray digan jamiyat yordam yordam yordami jamiyat qanday mana shunaqangi musulmon oilalarga yordam berish masalan kimda o'sha yettisuvda lepsiy shahrida bo'lyaptida uh -huh. endi bu qarang uh -huh. mana bu qozog'iston territoriyasida bo'lgan tadbirkorlarning yig'ilishida butun mana shu turkiston mintaqasidagi qiynalgan oilalarga moddiy jihatdan yordam berish uchun mana ko'ryapsizmi mana bunaqangi jamiyat bu rasman jamiyatda bu nomi bor уже o'zini uni endi yana shu jamiyatni tuzish uchun avval o'n to'qqizinchi asrda ikkinchi yarimida ir birlashib qo'ya qoldi bular o'zaro mana norasmiy ravishda birlashib o'zaro to'planib endi yigirmanchi asr boshlari kelganda bular hukumatdan ruxsat so'ray boshladi boshladi rasmiylasha boshladi va ular o'zlarini programmalariga ega bo'ldi dasturlariga o'zlarini dasturlarini ishlab chiqib rasman hukumatdan bu jamiyatni faoliyati uchun ruxsat so'ray boshladi va endi mana shu jamiyatlar turkiston mintaqasida xalqni ongini o'stirish uchun o'sha siz aytgan bu teatrlarda Uh -huh. kechalarda kechalarda uh beradi ularda -huh. turli bazm kechalarini mana bular endi uyushtira boshladi hmm. ana endi masalan birgina o'sha teatrda kirib kelish rosa qiyin bo'ldi bizga ну hmm. no, o'sha birinchi aktyorlarni mana biz milliy matbuot materiallarida e, ha shu darajada nomma nom keltirib o'tgan hmm. masalan o'sha aktyorlarni endi juda sodda ko'rinishga ega bo'lgan bo'lsa ham hmm. ana o'shalarda uyushtirib mablag' olish va mana shu tushgan mablag'dan o'sha qiynalgan oilalarga yetim yesirlarga jamiyat taraqqiyotiga uni xazinasiga umuman mana shu mamlakatdagi mana shu turkistondagi holatni iqtisodiy holatni imkon darajasi yaxshilashga qaratilgan jamiyatlar paydo bo'ldi bu bir dasturlardan biri edi to'g'rimi dasturlardan biri endi ularni mana har yili o'sha milliy matbuotda ularni har olti oyligi uch oyligi bir yilligi hisobotlar bo'ladi va o'sha hisobotlarda yig'ilgan mablag'larni qanday sarflanishi tiyin tiyinigacha ko'rsatib berladi ana hisobot hisobot va bu hisobotlar qarang gazeta orqali mahalliy millatni har biriga yetib boradi mana ko'rib qo'ying bu jamiyat nima uchun tuzilgan edi buni dasturi shunday edi va bu amalda mana bajarildi degan ma'noda kimga necha pul o'zini isboti bilan o'zini isboti bilan hatto o'sha choynakka choy uchun ajratilgan ichish uchun choy uchun ajratilgan pullargacha yozilai <laughs> ana sizga jamiyatlarni faoliyati endi bu <laughs> Uh, diyorbek aytdi keyinchalik yigirmanchi asrni yigirmanchi yillarda yigir endi bular uh, rejim o'zgardi tuzum o'zgarib ketdi uh -huh, uh -huh. tuzum o'zgargandan keyin bular o'sha o'zlarini uh, yes. bu yerdagi yoshlarni chetga nima qilish ular jamiyatlar haqida alohida tadqiqotlar bo'lgan bizda uh -huh. turkistondagi jamiyatlar bu nimalar uchun o'sha tadqiqotlarda bularni o'sha ko'magi bormi boshqasi bormi uh -huh. keyin bizda mana o'ninchi yildan o'n yettinchi yilda jadidlarimiz borku uh -huh. rosa turli tuman o'zlarini jamiyatlarini ochib olishga harakat siz aytayotgan o'sha bir ming to'qqiz yuz to'qqizinchi yildagi munavvar qorin jamiyati ha xayriya jamiyati o'zi nomidan ma'lumku xayriya jamiyati bir ming to'qqiz yuz to'qqizda bor keyin biz bir ming to'qqiz yuz o'nda bir ming to'qqiz yuz o'n bir o'n ikkinchi yillarda bu jamiyatni faoliyatini xususan men milliy matuotni topolmadikda bir ming to'qqiz yuz o'n to'rtinchi yilda samarqand gazetasida oyna jurnalidi yana paydo bo'ladi va sadoyi turkiston degan gazetada bu jamiyatni faoliyati haqida ma'lumotlar yana paydo bo'ladi nima sababdan bir ming to'qqiz yuz o'ninchi o'n birinchi yillarda o'zi matbuotimiz o'zi yo'qda milliy matbuotimizni hammasi to'sib qo'yildida yo'q anaqangi bir ming to'qqiz yuz o'sha sakkizinchi yildan keyin osiyo chiqdi shundan keyin hammasini bular siyosiy qarasa rossiya imperiyasini manfaatlariga zid albatta bizni mulkdorlarimiz qo'llab quvvatlab bu gazetalarni bular qani chiqaraversinb maln qo'llab quvvatlasa qarasaki xalq mahalliy xalqni ongini o'stirib yuboryapti shuning uchun juda ko'pi to'xtatib qo'yildida umuman mana shu homiylarga taqiqlar qo'yilgan dedingiz yuqorida aytdingiz vaqti keldi ularni rag'batlantirdi vaqti keldi ana shu rag'bat ularni boshiga yetdi qaysidir ma'noda rag'bat uchun badal to'ladi hatto homiylar mahalliy mulkdorlar deb buni sababi nima edi buni sababi shu o'sha davrda so, faoliyat yuritgan o'sha davr siyosatiga umuman sal bo'lsa ham zid bo'lgan yoki qarshi chiqqan bir homiylarni bir harakati bo'lganmi yoki boshqa bir sabablar bormidi bunga shunga ham bir oydinlik kiritib ketaylik nima uchun o'zlari rag'batlantirdiyu yana o'zlari ulardan badalini to'latdi aynan o'n to'qqizinchi asr oxiri oh, yigirmanchi asr boshlarida mafkuraviy jarayon sifatida hukmron bo'lgan rossiya imperiyasi hukumati homiylarni rivojlanishga imkoniyat yaratib berdi mm. homiylik faoliyatini rivojlanishda uh -huh. bir tarafdan o'z uh, manfaati yo'lidagi homiylarga o'sha mamlakat imperiya manfaati uchun xizmat qilgan homiylarga yaratib berdi va mahalliy aholi vakillari umuman o'lka aholisini rivojlanishi uchun ham ko'rsatgan mahalliy homiylarni faoliyatiga ham imkon berdi uh -huh. lekin keyinchalik yoqubjon aka aytganidek aynan hamma narsani chegarasi bu me'yori bo'lgani kabidek rossiya imperiyasi ham shu davrga keldiki rossiya imperiyasi yakunlanishi sovet hokimiyati boshlanishi davri bilan izohlanadi aynan berilgan imkoniyat larni qarasaki mamlakat madaniyat mahalliy aholi madaniy jihatdan yuksa ysormoqda taraqqiyoticho'qqisiga erishib bormoqda o'sha germaniyaga deymizmi istanbulga o'qishga ketganlar deymizmi ular o'zligini anglashga harakat qildi o'zini anglahga harakat qilmoqda o'sha davrdan qilishdi va buni natijasida bu narsani sezgan hukumat vakillari ertaga bu narsadan xavfsira boshladi o'sha davrda xavfsiray boshladi agar bularga mana erkinlik berildi sharoit yaratildi bular ertaga bilamizki o'sha davrda rossiya imperiyasi hukumati nafaqat o'lkada balki boshqa hududlardagi mustamlaka hududlarda ham aynan bu jarayonlar umuman qarshilik harakatlari kuchayib borgan edi aynan mana shu qarshilik harakatlari o'lka jarayonlarida ham o'lkada mustaqil uchun intilish mustaqil hukumat tuzish muxtoriyat tuzish harakatlari ham avjiga olib ketdi aynan mana shundan xavsiragan holda sekin asta hukumat bu narsani sekin kesishga to'g'ri keldi keldijilovn tortishga harakat qildi sovet hukumatni o'sha hokimiyat tepasiga kelgandan keyingi davrda homiylik ishlarida juda keskin tub burilish bo'ldi masalan sababi sovet davrida bilamizki hamma teng qatlam vakillarini yig'ish mm -hmm. shu toifa vakillarini qo'llab quvvatlash umuman boy qatlam ham quyida qatlam bo'lmasligini g'oyasini ilgari surildi mm -hmm. bu jarayonda mulkdorlar sinfiga qarshi ish harakat boshlandi mulkdor bormi barcha mulklar nima qilindi musodara qilindi tortib olindi davlat tasarrufid davlat tasarrufiga o'tkazildi bir paytlar o'lkada homiylik qilgan rus manfaatlari yo'lida mahalliy xalq manfaatlari yo'lida homiylik qilgan shaxslarni barcha mol mulklari tortib olindi mirkomilboy mo'minboyev ham o'zi vafot o'sha o'ldirilishidan Mm. oldin barcha mulklari musodara qilindi yoki abduvosiboy deymizmi yoki bor boshqa bir qancha boylarni homiylarni barcha mulklari tortib olindi mana mm. bu jihatdan o'sha davrni qurboniga aylanishdi işte bu shaxslar mm. o'sha davr siyosatining siyosatiningsiat deak mm. ikkinchi jihati sovet hukumat yillarida xususiy mulkchilikka e'tibor berilmadi xususiy mm. mulkchilik bo'lmagan joyda homiylik qanday bo'lishi mumkin albatta faqatgina bu lekin homiylik cheklanib qoldi deyolmaymiz chunki sovet yillarida ham xalqimizni o'sha ko'zga ko'ringan o'zida sarmoya to'plagan shaxslari tomonidan yashirincha yo'llar bilan bo'lsa ham homiylik ishlari amalga oshirilgan chunki homiylik deymizmi xayriyami birovga yaxshilik qilish bu o'zbek xalqini o'sha qadimgi davrdantg singib ketgan edi shuning uchun bu o'sha sovet yillarida deymizmi yoki ikkinchi jahon urushi yillarida o'zbek xalqini mehmondo'stligi mehr oqibati saxovatliligi saxiyligi bularni barchasi uyg'unlashib davom etib keldi qo'shimcha tarzda devorbekka mana homiy sarmoya investitsiya uchta narsa borda mana aytaylik sakkizinchi asrda arablar kirib kelganda homiy yo'qmidi bor edi bor edi u paytda o'ninchi asr o'n ikkinchi asr mana o'n uchinchi asr o'n to'rt deymizi mana temuriylar davrida yuqori pog'onaga ko'tarilyapti bu davrda ham homiylar bor bu davrda ham savdogarlar bularni biz e'tirof etishimiz kerak albatta hamma xonliklar davrida ham bor bu davrdagi biz aynan to'xtalgan mavzuni muhimligi nimada edi biz davrimizda rossiya imperiyasi turkistonga investitsiyani taklif etdi sarmoyani kim bo'lishidan qat'iy nazar bu yerda nemis millatiga mansub ham bor qarang investitsiyani olib kirish va mintaqani mana boshqa mana hozirgi sanagan asrlarimdan bu davrda muhimligi zavod va fabrikalar paydo bo'lganligidada <laughs> aynan mana bu homiylikni ana shu zavodlarga fabrikalarni tashkil etilishida ana shunday yangi bir qatlamni ya'niki savdogarlarni ham tadbirkor <laughs> sanoatchi boy desak to'g'ri bo'ladi sanoatchi boylarni paydo bo'lishi <laughs> ana ko'ryapsizmi boshqa davrlardan muhim jihati mana shu yerda mana mana shunda mana sarmoyani kiritgan har qanday shaxs bu, bu yerda sarmoyador u mahalliy millat vakili bo'lsa ham u boshqa millat vakili bo'lsa ham turkiston har jihatdan imperiya shunga sharoit yaratdi mana bir shaharda o'n bitta zavod ochilsa ui to'qqiztasi mahalliy millat vakili bo'laversin rossiya imperiyasiga bu narsani hech qanday qizig'i yo'q chunki u mulkdor shaxs mamlakatni qarang o'sha vaqtda ham mamlakatni rivojlantirishga hissa qo'shsa qo'shadiki uni hech qachon orqasiga orqaga tortmaydi ana bizni mulkdorlarga o'n to'qqizinchi asrni ikkinchi yarmida yaratib berilgan sharoit ana sizga ana ənə bizda sanoatchi boylar paydo bo'lib ular endi keskin ravishda miyasi ongi jadidlarni har jihatdan qo'llab quvvatlashga undadi ana mm. endi yigirmanchi asr boshlaridgi kelganda bularni to'siq qo'yayotganligini sababini biz hali ham aytib o'tdikki bularni endi siyosiy ongi o'sganligida edi ana endi siyosiy ongi o'smaganda edi ana misol uchun aytyapmiz bular yana o'shandayto'n kiyish marosimlarini amalga oshirib yuraveradi to'g'rimi amalga oshirib boraverar edilar endi bu yerda birinchidan jadidlar xalqni ongini o'stiramiz deb chiqdi ana biz gapirayotgan sanoatchi boylar bularni har jihatdan ayniqsa ko'proq moddiy jihatdan qo'llab quvvatlab turdilar juda bizni tadbirkorlar homiylarimiz ehtiyotkor bo'lishdi mana jamiyatimizni mana sayt karim sayt azimboyev degani borda mana uh -huh. toshkentda yigirmanchi asr boshlarida tujjor degan gazeta chiqardi de. m uh -huh. maqolalarda ko'p aytdim e uh -huh. yozdim man bu narsani bir ming to'qqiz yuz yettinchi yilda garchi gazetasi tujjor deb nomlansa ham qarang uh -huh. uh -huh. tujjor savdoga uh -huh. savdo bir ming to'qqiz yuz yettinchi yil yigirma birinchi avgustdan o'n sakkizinchi bir ming to'qqiz yuz o'sha sakkizinchi yil o'n sakkizinchi yanvargacha chiqib turgan xolos o'zi aslida mana bu tadbirkor qarang toshkentda mana birgina o'sha homiyda bu juda katta mulki bor men ko'rsatuvlarimizni birida aytdim buni hatto mana hozirgi ki parkenskiy deb ataydigan parkent bozorini atrofida sk alohida emblema bilan bu kishini o'zini zavodlari ham borda said karimboy manosida emblema bilan zavodlar bu juda katta tadbirkor mana shu toshkentdagi toshkent shahrini toşkendə dumasiga saylangan Hmm. ko'ryapsizmi man hmm. bularni ya'ni ongni imkon darajasida rossiya manfaatlariniga o'zgartirish uh, uchun bularni mana shunaqangi duma shaharni uh, mana shu parlamentlariga a'zo qilib saylab qo'yishgan hmm. ana endi bular juda ham o'ylanib qolganda mana qarang sovet dumada rossiya manfaatlari rossiya imperiyasi haqida masalalar uni manfaatlarini ko'taradigan hmm. ma'ruzalar bu yoqda endi u shaxs o'zini qiynalayotgan xalqini ko'radi mana hmm. ko'rdingizmi ikki tomon tamam. lekin baribir shunday vaziyatda bo'lsa bu ham bular o'zi daromadlari orqali imkon darajasida o'sha uh, homiylik ishlariga ham juda uh, katta e'tibor berishga harakat qildi xalqini e'tibordan hmm. chetda qoldirmadi lekin judayam murakkab jarayonda ko'ryapsizmi juda qiyin bo'lgan judayam murakkab jarayon haqiqatdan ham kerak bugungi suhbatimizdan shu narsa bir ma'lum bo'lyaptiki oldingi homiylarga ya'ni o'n to'qqizinchi asr oxiri yigirmanchi asr boshlarida faoliyat yuritgan tadbirkorlarga umuman homiylarga oson davr bo'lmagan <laughs> bugungi kundagi sharoitlar bugungi kundagi bir imkoniyatlar bugungi kunda berilgan homiylarga berilgan bir katta katta bir sharoitlar ularni orzusi bo'lgan yani, va mana shu orzu uchun mana shu uh, imkon uchun ular kurashgan va bu yo'lda ham umuman biz jadidlarni har sohada bir a, biz ildamligini hmm. doim e'tirof etishimiz kerak ekan nafaqat ta'lim sohasida tibbiyot sohasida balki mana homiylik masallarda ham ular birinchi peshqadamlardan bo'lgan ekan va xalqni ongini umuman homiylarni ongini ham bir o'zgartirishga o'zimizni bir milliy mentalitetimizga xos bo'lgan unsurlarni singdirishga harakat qilganligini bugun biz yana bir bor amini bo'ldik albatta juda yam qiziqarli mavzu juda yam qiziqarli suhbat uyushtirib berdingiz qiziqarli ma'lumotlar aytdingiz to'g'ri Mm, biz uh, bir davrni yuqorida ham aytdim qoralamoqchi um, emasmiz biz tarixda bo'lib o'tgan voqealarni voqeliklarni uh, to'g'ri ro'y rost obyektiv baholagan sifatda baholagan holda kelajak avlodga yetkazish bu tan olishimiz kerak fakt tarixiy jarayon tarixda bo'lib o'tgan voqelik shunday ekan bugungi suhbatimizdan bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlar umuman uh, mana shu suhbatga mana shu mavzuga qiziqqan barcha uh, insonlar uchun bugungi suhbatimiz qiziqarli bo'ldi deb o'ylaymiz va bu mavzuda hali kengroq yana ko'proq ma'lumotlar berishga harakat qilamiz ha qadrli muxlislar yana bir bor eslatib o'taman bugun biz o'n to'qqizinchi asrning oxiri yigirmanchi asr, -ah asr boshlarida o'zbekistonda homiylikni rivojlantirish bosqichlari tarixi tari haqida suhbatlashdik suhbatdoshlarimiz tarix fanlari nomzodi yoqubjon tayronov hamda tarix fanlari bo'yicha falsafa doktori diyorjon abdullayevlar bo'ldi shuning bilan bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi keyingi dasturlarimizda qiziqarli mavzularda mana shunday qiziqarli suhbatlarda diydorlashguncha xayr sog' va salomat bo'ling deymiz